Assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari. Bugungi mavzumiz oyoqdan noxush hid kelishining sabablari deb nomlanadi. Mabodo poyafsaldan kelayotgan hidga oyoqlar sababchi bo'lsa, masala ancha jiddiy. Bu oyoq kaftining zamburug'lardan zararlanganligini bildiradi. Chunki mayda organizm sanalmish zamburug'lar barmoqlar orasidagi teri va burmalarni shikastlaydi. Natijada teri qavat-qavat bo'lib, archila boshlaydi. Vaqti-vaqti bilan yallig'lanish o'chog'ida suyuqlikka to'lgan pufaklar paydo bo'ladi. Qachonki ular yorilsa, o'rnida yoriqlar va yaralar yuzaga keladi. Bu kabi o'zgarishlarda tezlik bilan shifokor dermatolog qabuliga shoshilish va zarur tekshiruvlardan o'tish darkor.